Assalomu alaykum. Bugun yurtdoshlarimiz ruhiyatida bahor nafasi ufurib turibdi. Bundayin baxt vodiysini go'zallikdan zavqlanish nashidasiga to'ldirayotgan tinchligimiz qalqonlari haqidagi vatanparvar ko'rsatuv efirda. Vatanga xizmat qilish sharafli burch. Bu shiorni qalbiga jo aylagan yurt posbonlari muntazam tarzda jang olib borishning o'ziga xos usul va uslublarini o'zlashtirib, kasbiy ko'nikmalarini oshirib boryapti. Sharqiy harbiy okrugidan tayyorlangan lavhani tomosha qilib, bunga o'zingiz ham ishonch hosil qilishingiz mumkin. Sharafli kasbga mehr qo'ygan, vatanni himoya qilishni o'z oldiga maqsad qilgan harbiy xizmatchilardan matonat va fidoilik, mardlik va sadoqat, kuchli iroda va shijoat talab etiladi. Bunday tuyg'ular ayniqsa parashyut bilan sakrayotgan harbiy xizmatchilar qalbida mujassam bo'ladi. Vatan himoyachilarining jangovar tayyorgarligini oshirish, nazariy bilimlarni amalda sinovdan o'tkazish maqsadida Sharqiy harbiy okrugi Farg'ona dala o'quv maydonida okrug tasarrufidagi harbiy qism shaxsiy tarkibi ishtirokida parashyut bilan amaliy sakrash mashg'ulotlari olib borildi. Albatta har qanday muvaffaqiyat ungacha bo'lgan mehnat, mashaqqat, sabru toqat, ishonch, umuman shu yo'ldan voz kechmay harakatda bo'lish, intilish orqali erishiladi. Desantchilar parashyut bilan amaliy sakrash mashg'ulotlarigacha bo'lgan jarayonlarni esa havo desant shaharchasida o'zlashtiradi, o'rganadi. Yetakchi mutaxassislar o'g'lonlarning har bir harakatini kuzatib, yo'l qo'yilgan kamchilik va xatolarni shu joyning o'zida tuzatib, to'g'ri yo'naltiradi. Zero mazkur jarayonlar aniq va sifatli ado etilmasa, kutilgan natijaga erishib bo'lmaydi. O'rganilgan bilim, mustahkamlangan ko'nikma, shijoat va matonat, desantchiga xos g'ayratlilik. Bularni ayni paytda yigitlar amalda namoyon etadi. Dar haqiqat havo desant bo'linmalari harakatchan kuchlarning asosini tashkil etib, ular jang taqdirini hal etishda muhim ahamiyat kasb etadi. Desantchilar milliy armiyamizning eng yuqori tayyorgarlikka ega bo'linmalardan biri hisoblanadi. Mashg'ulotlar davomida havo kengliklari uzra parvoz qilgan samolyotni mahorat bilan boshqarayotgan harbiy uchuvchilarning ham ko'nikmalari mustahkamlandi. Bir so'z bilan aytganda mazkur o'quvlar o'g'lonlar uchun yana bir muhim bosqichni amalda sinab ko'rish imkonini berdi. Albatta, bu harakatlar zamirida bir maqsad mujassam. U ham bo'lsa, xalqimiz, vatanimiz tinchligini ko'z qorochig'idek asrab, avaylashdi. Poligonning boshqa o'quv joyida bir guruh yurt o'g'lonlari ishtirokida tungi sharoitlarda belgilangan topshiriqlarni ado etish borasidagi ko'nikmalarni mustahkamlashga qaratilgan mashg'ulotlar olib borildi. Unda o'g'lonlarning ko'rish cheklangan vaqtlarda jangovar topshiriqlarni bajarish, murakkab to'siqlarni matonat bilan yengib o'tish, o'ziga bo'lgan ishonch, jamoaviy ishlash umuman bugungi harbiy xizmatchiga xos bo'lgan jamiyki sifatlarni rivojlantirishga e'tibor qaratildi. Aytish kerakki, so'nggi yillarda Mudofaa vazirligi qo'shinlarining tungi sharoitlarda jangovar topshiriqlarni ado etish qobiliyatini yanada oshirish, mustahkamlashga qaratilgan amaliy o'quvlarni o'tkazish, tashkil etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Yuqori shaylik, tezkorlik, jipslikda harakatlanish, ko'rish cheklangan hududlardagi nishonlarni izlab topish va bexato mo'ljalga olib yakson etish. Mazkur o'quvlar davomida o'g'lonlar shu kabi vazifalarni qadam-baqadam bajarib, yuqori tayyorgarlikka ega ekani amalda namoyon bo'ldi. Janubi g'arbiy maxsus hamda sharqiy harbiy okruglarda nazorat tekshiruvi o'tkazildi. Aytish kerakki, mazkur sinovlar yurt himoyachilarining nostandart vaziyatlarda to'g'ri qaror qabul qilish, soha sir asrorlarini mukammal o'rganish, eng muhimi ularning jangovar shayligini oshirishda muhim o'rin tutadi. Shu kunlarda harbiy qism va bo'linmalarning jangovar shayligi, harbiy xizmatchilarning sohalar bo'yicha egallagan bilimi, malakalari, jangovar va ma'naviy ma'rifiy tayyorgarliklari sinovdan o'tkazilmoqda. Janubi g'arbiy maxsus harbiy okrugiga qarashli harbiy qismlarning birida o'tkazilgan nazorat tekshiruv mashg'ulotlarida dastlab harbiy xizmatchilarning saf tayyorgarligi, yuk qopi va shaxsiy anjomlari ko'rikdan o'tkazildi. Jismoniy tayyorgarlik sinovlarida vatan posbonlari turnikda tortinish, yaqin va uzoq masofaga yugurish bo'yicha normativlarni bajargan bo'lsa, test savollarga javob berish orqali esa o'z mutaxassisliklari bo'yicha egallagan bilim va ko'nikmalarini sinovdan o'tkazish imkoniga ega bo'ldilar.
Nazorat tekshiruvining amaliy qismi Muborak dala o'quv maydonida olib borildi. Dastlab harbiy xizmatchilarning zirhli jangovar texnikalar hamda harbiy avtomashinalarni boshqarish, belgilangan yo'nalish bo'yicha harakatlanish borasidagi bilim va ko'nikmalari amalda baholandi. O'qotar qurollardan nishonlarning mo'ljalga olish va yakson etish vazifalari ham o'g'lonlar tomonidan o'z vaqtida a'lo darajada ado etildi. Sharqiy harbiy okrugida o'tkazilgan nazorat sinovlarida ham ayni jihatlar yana bir bor o'z isbotini topdi. Kasbiy tayyorgarlik bo'yicha test savollariga javob berish, jismoniy normativlarni ado etish, harbiy texnikalar nosoz holga kelganda uni tezkorlik bilan bartaraf etishda zarur bo'lgan vositalar sozligi. Ularning barchasi malakali mutaxassislar tomonidan o'rganilib, baholab borildi. Umuman olganda mazkur tekshiruvlar bo'linmalarni boshqarish, nostandart qarorlar qabul qilish imkonini bergani bilan ham ahamiyatli bo'ldi. Markaziy harbiy okrugi Katta Qo'rg'on dala o'quv maydonida artilleriyachilar ishtirokidagi nazariy va amaliy o'quv mashg'ulotlari bo'lib o'tdi. Hozirgi lavha shu haqda. Har qaysi soha rivoji taraqqiyoti avvalo intellektual salohiyati yuqori, bilimli, dunyoqarashi keng kadrlar bilan belgilanadi. Ayni tamoyilni o'zlariga shior qilib olgan artilleriyachilar bo'linmasi shaxsiy tarkib bilan kun-tun nazariy va amaliy mashg'ulotlar olib boriladi. Bu esa o'z navbatida soha vakillarining o'z kasbining haqiqiy ustasi bo'lib shakllanishida iste'dod va iqtidorlarini yanada rivojlantirish, namoyon etish imkonini berayotgani bilan ham ahamiyatli bo'lmoqda. Majmuaviy to'siqlar yo'lagidan o'tish, jismoniy yuklamalarni ado etish, ochig'i bular harbiy xizmatchini har tomonlama toblaydi. Shijoat va g'ayratli bo'lishida o'ziga bo'lgan ishonchlarini yanada oshishida muhim o'rin tutadi. Chunki bir-biridan murakkab topshiriqlarni yengib o'tish va harakatda yana davom etish uchun kishi toblangan bo'lish bilan birga axloqiy ruhiy sifatlarini yanada rivojlantirgan bo'lishi lozim. Shu sabab ham o'g'lonlar ayni maqsadlarga xizmat qilayotgan mazkur mashqlarni bajarishga, o'zlashtirishga diqqat e'tiborlarini qaratmoqda. Mazkur o'quvlarning amaliy qismida shu kabi vazifalar sifatli ado etildi. Mudofa tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar, milliy armiyamiz hayotiga oid muhim voqealiklar tafsiloti xabarlar sahifasida. Joriy yilning 11 fevral kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbari tomonidan xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda umummilliy dasturini amalga oshirish bo'yicha belgilab berilgan chora-tadbirlar ijrosini ta'minlash maqsadida Qurolli Kuchlar Akademiyasida profilaktik tadbir o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi harbiy prokuraturasi hamda Toshkent garnizoni harbiy avtomobil nazorati inspeksiyasi hamkorligida tashkil etilgan tadbir davomida harbiy xizmatchilarga yo'l harakati qoidalarining buzilish holatlari xususida ma'lumotlar berildi. Dar haqiqat mashina boshqarayotgan haydovchi belgilangan yo'l harakati tartib qoidalariga amal qilsa, nafaqat o'zining balki o'zgalarning ham hayotini xavf ostiga qo'ymaydi. Shu kabi fikr-mulohazalar bildirilgan tadbirda mutaxassislar tomonidan ishtirokchilarni qiziqtirgan savollarga javoblar berildi. O'zbekiston Respublikasi Mudofa vazirligi Axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy institutida hamkorlikdagi kuch tuzilmalar uchun yagona axborot kommunikatsiya va aloqa tizimini joriy etish istiqbollari mavzusida Respublika ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tdi. Konferensiyada Mudofa vazirligi harbiy xizmatchilari, Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari, Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya hamda oliy harbiy ta'lim muassasalari professor-o'qituvchilari ishtirok etdi. Unda so'z olganlar tomonidan murakkab sharoitlarda hamkorlikdagi kuch tuzilmalari bo'linmalarining uyg'unlikda harakatlanishini tashkil qilish, bo'linmalarni boshqarishda ularning aloqa va axborot kommunikatsiya tizimining texnik jihatdan moslashuvchanligini ta'minlash, barcha turdagi aloqa tizimini yagona tizimga birlashtirish bugungi zamon talabi ekanini ta'kidlashdi. Barcha kuch tuzilmalarining har xil krizis sharoitida, murakkab sharoitda uyg'unlikda harakatlanishini ta'minlash uchun albatta bu yerda bizga aloqa va axborot kommunikatsiya tizimi zarur. Shunday ekan, bugungi konferensiyadan asosiy maqsad bo'linmalar boshqaruvini ta'minlab berish uchun va mana shu yo'nalishda kuch tuzilmalarining aloqa bo'yicha mutaxassislar bilan birgalikda yagona bir ko'z qarashni shakllantirish. Zamonaviy vositalar kirib kelayotganligining hisobiga bir-biri bilan tajriba almashish, o'zaro hamkorlik masalalari birinchi o'ringa chiqmoqda. Bu kabi tadbirlar bu borada ham muhim rol tutadi. Shuningdek, konferensiya davomida taraqqiyot strategiyasida mamlakatimiz xavfsizligi va mudofaa salohiyatini kuchaytirish borasida belgilab berilgan maqsadlar ijrosini ta'minlash, davlatning mudofaa qobiliyatini yanada mustahkamlash ham ishtirokchilarning diqqat markazida bo'ldi. Tadbir so'ngida tadbir ishtirokchilari zamonaviy aloqa vositalari bilan jihozlangan harbiy texnikalar ko'rgazmasi bilan ham yaqindan tanishdi.
Mudofa vazirligi tizimida xizmat olib borayotgan harbiy kasbiy saralash organi xodimlari faoliyatini sifatli tashkillashtirish va doimiy ravishda malakalarini oshirib borish maqsadida O'zbekiston Milliy universitetida o'quv uslubiy yig'in tashkil etildi. Darhaqiqat, milliy armiyamizning jangovar qudratini oshirishda uni har tomonlama munosib nomzodlar bilan butlash, mutaxassislarning kasbiy karyerasining ijobiy o'sishini ta'minlash omillari ham ustuvor vazifalardan biridir. 10 kunlik o'quv uslubiy yig'in davomida tinglovchilar psixologiya tarmoqlari va fanlar orasida tutgan o'rni, tafakkur psixologiyasi, harbiy kasbiy saralash tadbirlari natijalarini tahlil qilishda, axborot texnologiyalari imkoniyatlaridan foydalanish va shu kabi mavzular bo'yicha bilimlarini oshiradilar. Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida korrupsiyaga qarshi kurashish mavzusida o'tkazilgan tadbirda Chirchiq harbiy prokuraturasi hamda harbiy xizmatchilar ishtirok etdi. Unda ta'kidlanganidek, qayerda korrupsiya ildiz otgan bo'lsa, ana shu yerda taraqqiyot ham, rivojlanish ham bo'lmaydi. Pora bergan ham, uni olgan ham birdayin belgilangan qonun oldida javobgardir. Shu sabab ham bugun mamlakatimizda mazkur illatga butunlay barham berish, fuqarolarning huquqiy bilimlarini yanada oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shimoliy g'arbiy harbiy okrugi Nukus garnizoni ma'naviyat va ma'rifat markazida 2022 yilgi chaqiruv tadbirlari oldidan mutasaddilar ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini muddatli harbiy xizmatga chaqirish va belgilangan xizmat muddatlarini o'tab bo'lgan hamda rezervga bo'shatilgan o'g'lonlarni o'z manzillariga temir yo'l va avtomobil transportlarida tashish tadbirlarini tashkillashtirish bo'yicha aniq vazifalar belgilab olindi va mas'ullarga tegishli topshiriqlar berildi. Qashqadaryo viloyati mudofaa ishlari boshqarmasi Koson tumani bo'limining rekonstruksiya qilingan binosining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Unda Janubiy G'arbiy maxsus harbiy okrugi mas'ul ofitserlari, qurolli kuchlar faxriylari, keng jamoatchilik vakillari hamda yoshlar ishtirok etdi. So'z olganlar tomonidan milliy armiya saflarida ona vatanimizning mustaqilligi, xalqimizning tinchligi va osoyishtaligini munosib himoya qilishga ahd qilgan jasur o'g'lonlar xizmat qilayotgani e'tirof etildi. Aytish kerakki, foydalanishga topshirilgan mazkur binoda xodimlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bu esa ularning faoliyatini, murojaatchilar bilan ishlash sur'atini yanada jadallashtirishda muhim ahamiyat kasb etadi albatta. Mehmonlar bu yerda yaratilgan imkoniyatlar bilan yaqindan tanishdi. Shu kuni tuman mudofaa ishlari bo'limi qoshidagi Vatanparvar bolajon maktabgacha ta'lim tashkiloti ham foydalanishga topshirildi. Bu albatta vatanga sadoqatli farzandlarni tarbiyalashda olib borilayotgan amaliy ishlar, keng ko'lamli sa'y-harakatlar yoshlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilayotgan e'tibor, hamkorlikning amaliy ifodasidir. Mudofaa vazirligi markaziy moddiy texnik ta'minot bazasi tashkil etilganligi munosabati bilan bayramona tadbir bo'lib o'tdi. Unda harbiy xizmatchilar, qurolli kuchlar ishchi xizmatchilari, faxriy mehmonlar ishtirok etdi. Ma'lumki, moddiy texnik ta'minot bazasi qo'shinlarimizni moddiy texnik vositalar bilan ta'minlash, qabul qilish, saqlash, moddiy texnik vositalar zaxirasini tashkil etish, avtomobil transporti orqali markazlashgan harbiy yuk tashish, oziq-ovqat mahsulotlarining bevosita laboratoriya tahlili va diagnostik tadqiqot larni o'tkazish va shu kabi ko'plab muhim vazifalarni bajaradi. Tadbir harbiy orkestr ijrosidagi kuy-qo'shiqlar bilan yanada fayz oldi. O'tgan yillar davomida ushbu sohada bir qator yutuqlarga erishgan, fidoilik ko'rsatgan xodimlarga ehtirom ko'rsatilib, esdalik sovg'alari bilan rag'batlantirildi. Amudaryo tumanida ham Nukus harbiy prokurori tashabbusi bilan hududdagi harbiy qismlar xizmatchilari va ularning oila a'zolarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, muammolarini o'rganish bo'yicha sayyor qabul tashkil etildi. Sayyor qabul davomida harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolariga sog'liqni saqlash, kommunal muammolar bo'yicha huquqiy tushuntirishlar berildi. Undan tashqari mutasaddilar tomonidan uy-joy subsidiyasi, xotin-qizlar tadbirkorligini rivojlantirish uchun yaratilgan sharoitlar, ipoteka kreditlarini olish bo'yicha ko'plab savollarga javob berildi. Shundan so'ng harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolarining mavjud muammolari, talab, taklif va ehtiyojlari o'rganilib, ularga amaliy ko'mak berish choralari ko'rildi. Er yigitning er yigitga aytgan gapi ta'sirli bo'ladi. Mudofaa vazirligi harbiy qism va muassasalarida ertamiz egalari ishtirokida o'tkazib kelinayotgan tadbirlar, uchrashuv va davra suhbatlarida ana shu shior ayniqsa o'z ifodasini topyapti. Mavzu tafsilotlari muxbirlarimiz tomonidan tayyorlangan lavhalarda aks etadi. Markaziy harbiy okrugiga qarashli harbiy qismda qariyb 10 kun davomida yoshlarni vatanparvar etib tarbiyalash va kasb-hunarga o'rgatish, ularda tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirish va qo'llab-quvvatlashning Jizzax tajribasi, yosh vatanparvarlar yig'inining 2-chi mavsumi o'z nihoyasiga yetdi. Bunda vaqtincha ishsiz, ammo imkoniyat bo'lsa kasb o'rganaman, harbiylikka qiziqaman degan 100 nafar yoshlar harbiy qismdagi 10 kunlik yig'inga jalb etilgan bo'lib, yig'inning ilk kunidan yosh elektriklar, yosh avto
elektriklar, yosh dvigatel ustalari, yosh payvonchilar hamda yosh chilangarlar guruhlariga bo'linib, yo'nalishlar bo'yicha tahsil olishdi. Bu yerga kelishimdan oldin mutlaqo ishsiz, misol uchun Toshkentda ishlab, misol uchun bir oy ishlab, yana 2 oy dam olib shunaqa qilib yurardim. To'g'risi, bu yerga kelib turib ko'p narsalar o'rgandim. Meni soham hozir elektrik bo'yicha ko'p narsalar o'rgatdi. Biz ustozimiz bundan umumiy foydalandik. Shu bilan birgalikda viloyat markazlari, viloyatlardagi sektor rahbarlari tomonidan har bir yoshlar biriktirilib, ularni kelajakda ish bilan ta'minlash, ularni hayotini mana shu yig'inda yakunidan so'ng monitoringni yuritish tizimi joriy qilindi. Bunda ko'zlangan asosiy maqsad mana shu 100 nafar yoshlarimiz kelajakda kim bo'ladi? Qayerga borib ishlaydi? Ish bilan ta'minlanishi alohida e'tirof etilmoqda. Aytish kerakki, yig'in ishtirokchilarining ma'naviy va axloqiy olamini boyitishga alohida e'tibor qaratilganligi bilan ham ahamiyatli bo'ldi. Yoshlar uchun O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari markaziy ashlava raqs ansambli ishtirokida konsert dasturi namoyish etildi. Harbiy san'atkorlar o'zlarining ona vatan va tinchlikni, sadoqat mehr muhabbat va jasoratni ulug'lovchi kuy qo'shiqlari bilan yoshlar qalbiga iliqlik ulashdi. Yoshlarning har kungi tongi badan tarbiya mashg'ulotlaridan tashqari ular o'rtasida turli sport musobaqalari, ya'ni futbol bo'yicha Jizzax viloyati hokimi kubogi hamda harbiy estafeta bo'yicha markaziy harbiy okrug qo'mondoni kubogi musobaqalari o'tkazildi. Harbiy estafeta bo'yicha bo'lib o'tgan bellashuvlar davomida har bir jamoadan 3 nafardan yoshlar ishtirok etib, ular 400 metr masofaga yugurib, AK-74 avtomatini to'liq va noto'liq qismlarga ajratish, himoya liboslarini kiyish va u bilan yugurish kabi shartlarni bajarishdi. Shundan so'ng viloyat hokimi kubogi uchun mini futbol musobaqasi ham bo'lib o'tdi. Qizg'in va murosasiz bahslarga boy o'tgan musobaqalar davomida yoshlar o'zlarining jismoniy tayyorgarliklari qay darajada ekanini amalda namoyon etishdi. Umuman olganda, yoshlar qaratilayotgan e'tibor va berilayotgan imtiyozlardan unumli va samarali foydalanib ertangi kun uchun o'zining shijoati va bor iste'dodini namoyon etib kelishdi. Yoshlarning 10 kunlik yig'in davomidagi taassurotlari esa yig'inning 9-chi kunida, ya'ni qo'mondon va yoshlar uchrashuvida tinglandi. Gulxan atrofida bo'lib o'tgan uchrashuvda so'zga chiqqan yoshlar yig'in davomida kasb-hunar o'rganib, tartib-intizomga ko'nikkanlarini, tinchlikning va ota-onaning, yaqinlarning qadriga yetganligini ta'kidlab, buning barchasi hukumatimizning yoshlarga qaratayotgan e'tibordan ekanligi hamda bu yerda olgan bilim va malakalari kelgusi hayotlarda katta burilish yasashini aytib, kelajakdagi rejalari bilan o'rtoqlashdilar. Ochiq va samimiy o'tgan uchrashuv davomida qo'mondon yoshlarga muddatli harbiy xizmatga borish va xizmatda qolish harbiy ta'lim muassasalariga kirish tartibi, shuningdek, yurt himoyachilarining erishayotgan yutuqlari yuzasidan ma'lumotlar berib o'tdi. Men 10 kunlikka birinchi kelgan kunimda to'g'risi harbiy libos olgan paytimda g'ururlandim dedim. Adil qadam bosishni o'rgandim. Mana qadarga yetishni shu yerda kelib o'rgandim. Hayot ichidagi ikkinchi hayotni berdi shu bugun. Sababi yana bir eshik ochildi. Men ertadan chiqaman, tadbirkorlikni boshlayman. O'zimni qiziqchim bo'yicha baliqchilikni boshlamoqchiman. Bir oylik armiya, bir yillik armiyaga borish, borgan harbiy shu xizmatchi bolalarni ishga olib qolish to'g'risida chuqur gaplashib oldik bu yerda. Bunaqa tadbirlar boshqa yurtlarda, boshqa davlatlarda yo'q deb o'ylayman. Bizlarga bu prezidentimiz shunday sharoitlar yaratib qo'yibdi. Biz bundan juda xursandmiz. Uchrashuv yakunida yangragan sho'x kuy qo'shiqlar yoshlarni tinch va osuda hayotdan bahra olishga, uning qadriga yetishga va asrab avaylashga chorladi. Tantanali tadbirning yopilish marosimida viloyat hokimligi, markaziy harbiy okrug qo'mondonligi, harbiy ma'muriy sektor, yoshlar ishlari agentligi va jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Unda so'z olganlar yoshlarning kelgusi faoliyatlariga ulkan muvaffaqiyatlar tilab, harbiy qismda o'rgangan tartib-intizom, kasb-hunar hamda olingan bilim va berilgan imtiyozlardan unumli foydalanishlariga umid bildirishdi. Hamda 100 nafar yoshlarga egallagan mutaxassisliklari bo'yicha o'zi istiqomat qilayotgan tumanidagi tijorat banklaridan imtiyozli kredit olishlari uchun sertifikatlar topdi. Shuningdek, turli sport musobaqalarida g'olib va sovrindor bo'lgan yoshlarga musobaqa tashkilotchilarining kubok, diplom va qimmatbaho sovg'alari topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. 10 kunlikdan olgan taassurotlarimizni til bilan ta'riflab berish juda qiyin. Men yoshligimdan to'g'risi sportga orzu qilib kelardim. Sport sohasida natijaga erishni orzu qilib kelardim. Mana bugun orzularim ishaldi desam adashmagan bo'laman.
futbol bo'yicha 3-chi o'rinni medal qo'lga kiritdik. Eng asosiysi 1-chi o'rin estafetada g'alaba qozondik. Bu estafetada bitta mening mehnatim emas, jamoadoshlarimning mehnati ham juda muhim o'rin tutadi. Orzuyimga erishdim desam ham bo'ladi. Tadbir so'ngida harbiy xizmatchilarning qo'l jangi chiqishlari va viloyatning taniqli san'atkorlari ishtirokidagi konsert dasturi namoyish etilib, yoshlar uchun yoddan chiqmaydigan bayramona kayfiyat ulashildi. Ertamiz egalari bilan harbiy qismlarda o'tkazilayotgan ochiq eshiklar kuni ularni sharafli va mas'uliyatli kasb haqidagi tasavvurlarini boyitish bilan bir qatorda harbiy xizmatchilardek o'zlarini tasavvur etishga imkon va kelajakda bu kasbni egallash istagini uchqunlantirayotgani bilan ahamiyatli bo'lmoqda. Yoshlar bilan Chirchiq oliy ta'lim qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida o'tkazilgan bir kun ham unutilmas lahzalarga boy bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, ishtirokchilar egniga harbiy libos kiydi. Ana endi ular harbiy akalardek tongni jismoniy tarbiya mashg'ulotlari bilan boshladi. Ertalabki nonushtadan so'ng ishtirokchilarning navbatdagi manzili o'quv xonalari bo'ldi. U yerda kursantlarning ta'lim olishlari uchun yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Hatto trenajyorlarda mashg'ulotlarda o'zlarini sinab ko'rish imkoni ham berildi. Xulosa qilib aytganda, ertamiz egalari bir kun davomida ko'plab taassurotlarga, bilimlarga ega bo'lishdi. Shuningdek, faol ishtirok etganlarga sertifikatlar ham topshirildi. Shu kuni yig'in ishtirokchilari uchun gulxan atrofida suhbat ham tashkil etildi. Unda yoshlar bir-birlari bilan bir kunlik taassurotlari, maqsad va rejalari haqida o'rtoqlashdi. Yoshlar bizning kelajagimiz, ertangi kunimizdir. Bugun mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlar zamirida ham o'g'il-qizlarimizni vatanga fidoi insonlar bo'lib ulg'ayishidek ezgu g'oya mujassam. Mudofaa vazirligi tomonidan ham bu borada tizimli ishlar olib borilyapti. Joylarda o'tkazilgan milliy armiyamiz yoshlar nigohida shior ostidagi tadbirlar navbatdagi lavhadan o'rin olgan. Milliy armiyamiz yoshlar nigohida. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida joylashgan 59-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida o'tkazilgan vatanparvarlik tadbiri ana shunday shior ostida ko'plab yurtdoshlarimizni yoshlarni vataniga sodiq, har tomonlama barkamol insonlar qilib tarbiyalash kabi ezgu maqsad yo'lida birlashtirdi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, tadbirlar davomida o'tkazilayotgan arm wrestling, futbol, voleybol, stol tennisi, shashka, shaxmat, turnikda tortilish, milliy kurash va o'zimizning ko'pkari singari sport musobaqalari bilim va ko'nikma va kuch sinovi bo'lish bilan birga yoshlar orasidan yangi iqtidorlarni ham kashf etishga xizmat qilmoqda. Tadbirning badiiy qismida Chirchiq garnizoni ma'naviyat va ma'rifat markaziga qarashli ashula va raqs ansambli xonandalari tomonidan yurtga muhabbat va sadoqat tuyg'ularini tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlar, vatan posbonlarining turli ko'rgazmali namoyishlari va ularga havas qilgan o'quvchi yoshlarning chiqishlari barchaga birdek qiziq bo'ldi va tuman aholisiga unutilmas lahzalarni taqdim qildi. Shu kabi keng qamrovli tadbir Toshkent viloyati Piskent tumanida Milliy armiyamiz yoshlar nigohida shior ostida tashkil etildi. Ertamiz egalarini sog'lom va har jihatdan komil bo'lib voyaga yetishlariga undovchi turli sport musobaqalari bilan boshlangan tadbir qo'mondon va yoshlar uchrashuvidagi sharafli kasb mas'uliyati, oliy harbiy ta'lim muassasalariga kirish tartiblari haqidagi savol-javoblar bilan yanada qizg'in davom etdi. O'tkazilayotgan bunday tadbirlarni vatanni madh etuvchi kuy-qo'shiqlarsiz tasavvur etish qiyin. U yerda yangragan yurtga sadoqat, muhabbat tuyg'ularini tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlar barchaning qalbidagi tuyg'ularni jo'sh urdirtirgandek bo'ldi. Yurt o'g'lonlarining turli ko'rgazmali chiqishlari esa ayniqsa yoshlarga, harbiy akalarga hayrat va havas tuyg'ularini yanada oshirgandek bo'ldi. Toshkent viloyati Zangiota tumanidagi harbiy qismda o'tkazilgan Milliy armiyamiz yoshlar nigohida shiori ostidagi tadbir Toshkent shahar Bektemir tumani hamda Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanidagi keksa va yoshlarni qamrab oldi. Dastlab yoshlar va faxriylar bilan 3 avlod uchrashuvi o'tkazildi. Ta'kidlanganidek, so'nggi yillarda yoshlarimiz uchun puxta bilim olishi, kasb-hunar egallashi, o'z iqtidor va salohiyatlarini to'laqonli namoyon etishlari uchun keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Shu kuni harbiy xizmatchilar va yoshlar ishtirok da qator sport musobaqalari tashkil etildi. Unda ertamiz egalari harbiy akalardan qolishmaslikka harakat qilib, g'olib bo'lishga intildilar. Sharoitlar zo'r, hamma sport turlari bor. Qiziqish uyg'otdi bizni. Kursantlarni ko'rib o'zimizga qanaqadir motivatsiya oldik, qiziqish oldik. Mana shu o'qishga topshirish harakat qilib ko'ramiz. Asosiy tadbirimiz maqsadi o'sha yoshlarni vatanparvar ruhda tarbiyalash. O'sha kelajakda
o'zini yo'llarini topib ketish, qaysi yo'nalishda bo'lishda qat'iy nazar foydali va e'tiborli inson bo'lib yetishda deb o'ylayman. Tadbir so'ngida faol ishtirok etgan yoshlarga faxriy yorliq hamda esdalik sovg'alari topshirildi. Albatta, yoshlar jamiyatdagi eng faol tashabbuskor qatlam. O'z taqdiriga befarq bo'lmagan har qanday millat borki, yoshlarga qulay shart-sharoitlarni yaratish, ularning bor imkoniyat va salohiyatlarini ro'yobga chiqarishga harakat qiladi. Dasturimizni joylardan tayyorlangan ana shunday tadbirlar bilan davom ettiramiz. Mahalla yoshlarini birlashtiramiz. Shiori ostida Farg'ona viloyati Rishton tumani To'da mahallasida o'tkazilgan sport va madaniy ma'rifiy tadbir erta tongdan sog'lom hayot uchun 5000 qadam shiori ostida marsh yurishi bilan boshlandi. 71 ta mahalla yoshlari yetakchilari, tuman aholisi hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirok etgan uchrashuv harbiy orkestrning vatanparvarlik ruhidagi kuy-qo'shiqlari, faxriy qorovul va yurt o'g'lonlarining ko'rgazmali chiqishlari bilan yanada qiziqarli kechdi. Shuningdek, futbol, voleybol, milliy kurash, tosh ko'tarish va boshqa sport turlari bo'yicha musobaqalar tadbir ahamiyatini yanada oshirdi. Aytish kerakki, bugungi o'tkazilgan keng qamrovli tadbir butun rishtonliklar yodida bir umr o'chmas iz qoldirdi. Janubiy G'arbiy maxsus harbiy okrug tasarrufidagi Termiz umumiy qo'shin dala o'quv maydonida o'tkazilgan tadbir ham ezgu g'oya ostida Surxondaryo viloyati Termiz tumanining yuzlab yoshlarini o'zida birlashtirdi. Tadbir davomida yurt o'g'lonlarining ulug'vorlikni o'zida aks ettirgan turli ko'rgazmali namoyishlari o'g'il qizlarning ko'zlaridagi uchqunni yanada olovlantirdi. Yoshlar o'rtasida sportning kurash, tosh ko'tarish, arqon tortish, havo miltig'idan nishonga qarata o'q uzish turlari bo'yicha o'tkazilgan musobaqalar o'g'il qizlarni sportga keyin jalb qilish, ular orasidan yurtimiz bayrog'ini ko'klarga ko'taradigan bo'lajak chempionlarni izlab topishda muhim qadam bo'lmoqda. Ertamiz egalarini vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda yoshlar hamda harbiy xizmatchilar ishtirokida o'tkazilayotgan tadbirlar alohida ahamiyat kasb etmoqda. Ayniqsa mahallalar va maktablardagi turli uchrashuvlar shular jumlasidandir. Buxoro viloyatida joylashgan maktablarda Janubiy G'arbiy maxsus harbiy okrugi tashabbusi bilan turli uchrashuvlar, keng qamrovli tadbirlar faol o'tkazib kelinmoqda. Tadbir doirasida vatan posbonlari ishtirokidagi turli namoyishlar, vatanparvarlik ruhidagi kuy-qo'shiqlar barchada katta taassurot qoldirmoqda. Harbiy akalar bilan o'q otish kabi mashg'ulotlarda o'quvchi yoshlarning o'zlarini sinab ko'rish imkoni berilayotgani esa sharafli va mas'uliyatli kasbga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirmoqda. Bu kabi tadbirlarning ko'plab o'tkazilishi ertamiz egalarini yurtiga sodiq vatanparvar qilib tarbiyalash bilan bir qatorda ularda harbiy xizmatga bo'lgan ishtiyoqlarini yanada oshirayotgani bilan muhim ahamiyat kasb etmoqda. Vatan tinchligi va istiqboli uchun xizmat qilish eng oliy saodat. Bugun yurt posbonlari orasida umr yo'li, insoniy qiyofasi o'rnak bo'ladiganlari juda ko'p. Shimoli G'arbiy harbiy okrugida xizmat qilayotgan batalyon komandiri mayor Sherzod G'ofuri ham joriy yilda davlatimizning yuksak mukofoti Mardlik ordeni bilan taqdirlandi. Mamlakatimiz tinchligi va osoyishtaligi yo'lida kunu-tun kasbiy mahoratini oshirib borayotgan harbiylarimiz o'z xizmat vazifasini yurt oldidagi burchini sharaf bilan bajarmoqda. Lavhamiz qahramoni Shimoli G'arbiy harbiy okrugi qo'shinlari qo'mondonligiga qarashli harbiy qismlarning birida komandirlik qilayotgan mayor Sherzod G'ofurov shunday yurtdoshlarimizdan biri. U yoshligidan harbiy bo'lishni orzu qilib, bugun ana shu maqsadiga erishgan. Mayor Sherzod G'ofurov xizmat qilayotgan harbiy qismga borganimizda shaxsiy tarkib tomonidan tayyorgarlik jarayonlari qizg'in pallada ekan. 2011 yilda oliy harbiy ta'lim muassasasini tamomlagach, jangovar tayyorgarlik yo'nalishida turli lavozimlarda xizmat qilib kelayotgan Sherzod G'ofurov doimo olg'a intiladi. Nafaqat o'zi, balki qo'l ostidagi shaxsiy tarkibni ham har bir vaqtdan unumli foydalanishga chorlaydi. E'tirof etish kerakki, lavhamiz qahramoni o'z kasbining mohir ustasi, eng ilg'or mutaxassis. Buni o'tgan yillar mobaynida Mudofaa vazirligi hamda Qurolli kuchlar tizimida o'tkazilgan turli musobaqalar, ko'rik tanlovlarda qo'lga kiritgan mana bu yutuqlarida diplom va faxriy yorliqlar misolida ko'rishimiz mumkin. U komandirlik va insoniy fazilatlari bilan harbiy xizmatchilar orasida ham hurmat qozongan. Harbiylikka qadam qo'yayotgan, u bilan birga xizmat qilayotgan ko'pchilik yoshlar uchun qahramonimiz o'rnak namunasi. Milliy armiyamiz saflarida qariyb 15 yildan buyon xizmat qilib kelayotgan qahramonimizning vatan oldida ko'rsatayotgan xizmatlari munosib e'tirof etilib, Qurolli kuchlarimiz tashkil etilganining 30 yilligi bayrami arafasida prezidentimiz farmoni
qonuniga ko'ra martlik ordeni bilan taqdirlandi. Mayor Sherzod G'ofurov erishilgan yutuqlardan kuch olib yanada yangi marralarni qo'lga kiritishga intiladi. Kun davomida olib borilgan xizmatdan so'ng oila bag'rida bo'lishga nima yetsin. Nilfor G'ofurova esa mana shunday namunali oila bekasi ekanligidan g'ururlanadi. Farzandlari Sardorbek va Sarvarbeklarni ham otasiga o'xshagan yurtga fidoyi, sadoqatli bo'lib ulg'ayishlarini tilaydi. Harbiy xizmatchini oilasi ekanligimdan faxrlanaman. Turmush o'rtog'im ishda ham, oilaga ham teng vaqt ajratadilar. Ishlari juda ham mashaqqatli. Shunaqa bo'lgan taqdirda ham baribir oilaga ham ko'proq vaqt ajratadilar. Imkon qadar farzandlar tarbiyasida yordam beradilar. Farzandlarimni ham dadasiga o'xshab, mard, jasur, vatanparvar bo'lishini xohlayman. Albatta, tinimsiz mehnat, vatan manfaati va ravnaqi yo'lidagi xizmat doimo o'z rag'batini topgan. Davlatimizning yuksak mukofoti bilan taqdirlangan Sherzod G'ofurov ham bugun o'z oldiga qat'iy ezgu maqsadlarni qo'ygan. Ko'ksimga taqilgan martlik ordeni menga Amir Temur, Jaloliddin Manguberdi kabi buyuk bobolarimizning martligini, shijoatini, fidoiligini va sadoqatini qalbimga muhrlab qo'ydi desam mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, bu yutuq nafaqat mening, balki butun jamoamning yutug'i deb bilaman. Mana shunday yuksak davlat mukofotidan ruhlangan holatda milliy armiyamizning qudratini yanada oshirishga, oldimizga qo'yilgan har qanday vazifalarni muvaffaqiyatli bajarishga butun shaxsiy tarkibim bilan birgalikda bor kuch va g'ayratimni safarbar etib, tunu kun mehnat qilishga va'da beraman. Farzandining komil inson bo'lib ulg'ayishi bevosita oiladagi muhit, ota-ona bergan tarbiyaga bog'liq. Buni teran anglagan Sherzod G'ofurov va uning turmush o'rtog'i Nilfor G'ofurova o'g'illarini ilm olishga, sog'lom turmush tarziga doimo amal qilishga undaydi. Milliy armiyamiz saflariga qadam qo'yayotgan harbiy xizmatchilarga martlik ordeni sohibi bo'lgan mayor Sherzod G'ofurovniki kabi mazmunli va muvaffaqiyatli umr yo'lini tilaymiz. O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi universiteti amaliy ko'nikmalar markazida kursantlar bilan kriminalistika fanidan amaliy o'quv mashg'ulotlari muntazam tarzda o'tkazib kelinadi. Bunda asosiy e'tibor kursantlarning nazariy olgan bilimlarini real sharoitlarga yaqinlashtirgan holda mustahkamlashga qaratiladi. Hozirgi lavhamizda bu haqda batafsil so'z yuritamiz. Mazkur markazda kursantlar jinoyat ishlari yuzasidan tergovga qadar tekshiruv, surishtiruv va dastlabki tergov jarayonlarida o'tkaziladigan barcha turdagi tergov va protsessual harakatlarni real hodisaga yaqinlashtirilgan holatda o'tkazish imkoniyatlari yaratilgan. O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi universiteti jinoiy huquqiy fanlar kafedrasi professor o'qituvchilari tomonidan amaliy ko'nikmalari markazida amaliy mashg'ulotlar muntazam ravishda o'tkazib kelinmoqda. Mazkur markazimiz ko'p funksiyali markaz hisoblanib, bir qancha jinoyatlarni bir vaqtning o'zida real holatga yaqinlashtirilgan holda tergov harakatlarini amaliy mashg'ulotlar tarzida o'tkazish imkoniyatini beradi. Hozirgi kunda kriminalistik poligonda turli xil jinoyatlar yuzasidan haqiqiy holatga yaqinlashtirilgan sun'iy epizodlar mavjud bo'lib, u yerda kursantlar tomonidan holat yuzasidan deyarli barcha tergov harakatlarini o'tkazishga shart-sharoitlar yaratilgan. Amaliy ko'nikmalar markazida kursantlar tomonidan voqea joyini ko'zdan kechirish, ekspertiza uchun namunalar olish, gumonlanuvchi yoki ayblanuvchi ishtirokida eksperiment o'tkazishlari mumkin. Shuningdek, kriminalistik poligonda ichki ishlar organlarining faoliyatini muvofiqlashtiruvchi bo'limdagi navbatchilik qismining prototipi yaratilgan bo'lib, unda tergovchi, surishtiruvchi yoki tezkor vakil rolini ijro etayotgan kursant tomonidan so'roq tergov harakati tanib olish uchun ko'rsatish yoxud uzlashtirish tergov harakatlarini o'tkazishning protsessual tartibini amaliy ko'nikma sifatida o'rganishlari mumkin. Nazariy bilimni olgandagi endi uni ko'nikma hosil qilish kerak. Mana shu nuqtai nazardan kelib chiqib, mana shu biz turgan ko'nikma markazimizni, amaliy ko'nikma markazimizni birinchidan nazariy bilimlarni amaliyotga yaqinlashtirish va yaqinlashtirish bilan bir vaqtda o'zida bularni amaliyotda qo'llash jarayoni. Bu kabi amaliy mashg'ulotlar kelgusida kursantlarga xizmat faoliyatida nazariy bilimlarni amaliyotda qo'llash uchun qo'l keladi. Poytaxtimizda qad rostlagan g'alaba bog'i. Bugun bu majmua fuqarolarimiz, yurtimizga tashrif buyuruvchi mehmonlar, ayniqsa yosh avlod vakillari uchun ota-bobolarimizning 2-chi jahon urushi yillarida ko'rsatgan jasorati, yuksak iroda va matonat haqida hikoya qiluvchi maskanlardan biriga aylanib ulgurdi.
Assalomu alaykum. G'alaba bog'iga sayohat sahifamizda ko'rishib turganimizdan mamnunmiz. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz majmua hududidan o'rin olgan urushning dahshatli qiyofasida aks ettirilgan. Ikkinchi jahon urushi davrida Gollandiyaning Amersfoort lagerida fashistlar tomonidan qiynoqqa solingan 101 o'zbek o'g'lonini o'zida namoyon etgan badiiy kompozitsiya haqida hikoya qilamiz. Amersfoort konslageri Germaniya bosib olgan Niderlandiya qirolligida fashist bosqinchi kuchlari tomonidan tashkil etilgan konslager. U Amersfoort shahrining janubiy qismida joylashgan va 1941-yil may oyidan 1945-yil aprelga qadar ishlagan. Bu vaqt ichida Amersfoortda jami 35 mingdan ortiq asirlar saqlangan. G'alaba bog'i hududidan joy olgan mazkur badiiy kompozitsiya aynan Amersfoort konslageridagi manzarani o'zida namoyon etadi. 1941-yilda sentyabr oyida ushbu konslagerga Smolensk yaqinidagi bo'lgan jangovar operatsiyalarda asir tushgan 101 o'zbek askari olib kelib joylashtirildi. Konslagerda boshqa asirlardan ajratgan holda ularni saqlanganligi, ularni ochlikda qiynalganligini ko'rgan boshqa asirlar o'zbek asirlariga nom berayotgan paytda buni ko'rib qolgan fashist qo'riqchilari bir hafta mobaynida butun lagerni och qoldirgan. E'tibor beradigan bo'lsak, ushbu hudud Gollandiyaning Amersfoort konslagerining xuddi o'zi. Usti yopilmagan, ochiq havoda saqlangan o'zbek asirlar. Konslagerning boshqa asirlari usti yopiq baraklarda saqlangan bo'lsa, 101 askari ochiq havo ostida saqlangan. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad tashviqot filmini suratga olish edi. Buning uchun fashistlar Germaniyasining tashviqot vaziri Yozef Gebbels tomonidan topshiriq berilgan. Vaqt o'tishi bilan konslagerga kino suratga oluvchi operatorlar maxsus xizmatining vakillari keldi va konslagerni perimetrini bo'ylab kameralar o'rnatildi. Shu paytda avtomobilning yukxonasidan issiq non olindi-da bizning askarlarimizni o'rtasiga tashlandi. Fashistlarning fikricha 101 ochlikda qiynalgan askar bir-birini urishi, do'pposlashi, non uchun hatto bir-birini o'ldirishi kerak edi. Va mana shu surat olinishi kerak edi-da nemis askarlariga ko'rsatish kerak edi. Ammo dushmanning maqsadi amalga oshmadi. Yerga tushgan nonni yosh o'zbek asirlaridan biri qo'liga olib, peshonasiga suradi va yoshi katta asirlardan biriga uzatadi. Atrofga jimlik cho'kdi. Ular o'zbekona urf bo'yicha yerga o'tiradilar va yoshi katta asir uni teng bo'laklarga bo'lib ularga uzata boshlaydi. Yovvoyi osiyoliklar nomi ostida hujjatli film suratga olishni maqsad qilgan fashist tashviqotchilari bundan g'azablanishadi. Bizning jangchilarimiz ochlikdan sharqona tarbiya va mehr-oqibat ustun ekanligini ularga isbot qiladi. Fashistlarning rejasi amalga oshmadi. Bundan g'azablangan fashistlar o'zbek askarlarini, asirlarini ayovsiz kaltakladi. Ularni qattiq mehnatlarga jalb qildi. Mana shu 41-yilning dekabr sovug'ida ushbu 101 o'zbek askarining 24-tasi vafot etdi. Qolganlar esa 1942-yilning 9-aprel kunida Amersfoort yaqinidagi o'rmonga olib chiqildi va otib tashlandi. 1945-yilning aprel oyiga kelib ushbu konslager ozod qilindi. Undan bir muddat avval bu fashist bosqinchilari barcha hujjatlarini yo'q qilib, ularni yoqib tashlab qochib ketdi. Ushbu askarlarning o'zbek millatiga mansub ekanliklari bizga gollandiyalik jurnalist Remko Reiding tomonidan ma'lum qilindi. Ushbu konslagerda saqlanayotgan boshqa gollandiyalik asirlar tomonidan 101 o'zbek askarining 9 nafarini rasmi chizilgan va shu rasmlar konslagerdan chiqarishga muvaffaq bo'lingan. Mana shu tufayli biz ularni ikkitasini familiyasini bilishga muvaffaq bo'ldik. Bular Qodirov Qatam va Murodov Zayirlardir. Hozirgi kunda Gollandiyada yashab, ijod qilayotgan, tadqiqot ishlarini olib borayotgan asli o'zbekistonlik Bahodir Uzoqov tomonidan ham yana bir askarni ismi familiyasi ma'lum bo'ldi. Bu askarimiz asli o'zi xatirchilik Salomov Raimdir. Hozirgi kunda bizning 77 vatandoshimiz otib tashlangan maydonda Amersfoort aholisi tomonidan yodgorlik o'rnatilgan. Har yili 9-aprel kunida ushbu yodgorlik Gollandiya xalqi, Amersfoort xalqi tomonidan ziyorat qilinadi. Kompozitsiyalarga e'tibor beradigan bo'lsak, ular hammasi bir xil shaklda ishlangan. Nima uchun? Ularning ism familiyalari, qayerdan frontga safarbar etilganlari noma'lum. O'rnatilgan chiroqqa e'tibor qaratamiz. Bu chiroq ularning urib turgan yuragini bizga ifoda etadi. Ha,
Yashamoqda mangu bobolar ruhi. Shu yerda jam bo'ldi tarix izlari, bevaqt xazon bo'lgan necha o'g'lonning armonga aylangan aytar so'zlari. Tarixdan so'zlovchi ey qutlug' makon, qalblarga shukrona urug'in sochding, ajdodlarim ruhin shod etib shu dam mangu yashamoqlik eshigin ochding. Mamlakatimiz sarhadlari daxlsizligi, tinchlik va xavfsizlikni ta'minlash, xalqimizning osoyishta va farovon hayotini himoya qilish yo'lida tunu kun sergak turgan vatan posbonlari doimo omon bo'ling deymiz. Bu galgi ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetyapti. Aytar so'zimiz, unutmang azizlar, vatan himoyasi ishonchli qo'llarda. Omon bo'ling.